Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi kami pechkamiz 1.30ligida Farg'ona viloyati Oltiariq Hamzasi ko'rinatib berdik. Kimga uchun xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Pechka 1.30lik 3,5 ga 6 xonaga qo'yib berdik mana. Xonamiz 6 metr, 6,5 metrli xona. Ikkitasini bemalol isitib beraveradi. Jo'jani kuzda salaymiz, pechkani qishda sinaymiz deydi. Orqa tarafi 1.30likda 3 ta duxovka bo'ladi, 4'lik lista bo'lgan. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa obuna qo'yasizlar. Biz chiqarib turgan videolar birinchilardan tomosha qilib, yangiliklarni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, orqa tomoni 1.30likda 3 ta duxovka bo'ladi. Bitta orqada, oldida 2 ta. Like'ni bosib ayamizlar. Hammasini o'zimiz olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. Uydaga sement qum, asbestos olib beradi. Qolganini olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. Orqa tomoni tutganimiz charchab qolibdi. Laboni orqasiga o'tyapti. Oldi tomoni yoqib sinadik. Ko'rishingiz mumkin. Xizmatlar vodiy bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar.